Üylü hüccetlerini alıp çıkıp bir boleyini otup taşardım ki uzun bollarım ki uzun maldeyi kıyıp attıdıp zorluk kıyama şekilip. Yenge oldu ben prokuroru ki 20 yakışı yolları rastgut kıyama. Üylü boyandı ya bura soyulup oturlu boyandı ki. O konunun ravişte mahalle reisinin iştirak gidi yazdırıştı. Ve zoru varlı ne iki yıldan bir pul tuğla orup pulumuzu anlamadım ben. Tanış bilişler orkali, özgü kereli bugün tanış bilişler orkali prosesual tartıda adam uçlandı. Bu 68. maddeye asosan cinayet işi kozlatışına yetişti. Şimdi karız bu geninde tuğluysan dedi, maşini oturvaldı orkasını uğurum menge. Yenge oldu Mansur'un kararı asosan kamalıp konuştu. İrimi kamalıp koygen, bolamı işten bir zor kılım yani iş gibi olmuyor. Yunus Otoğlu haberi kutul yanımıza denk ki hazırdı 1 milyar 300. Onu envede giyem vardım, isim be giyem, arızı taşıyem ben. Assalomu alaykum. Ben Boltaboyev Tohir Furqat o'g'li, Yangiyo'l tumanida istiqomat qilaman. Mening murojaatim hurmatli prezidentimiz va bosh prokurorimizga. Murojaatimning qisqacha mazmuni shundan iboratki, 2021-yilda Rixsiyev Nuriddin va meni dadam Umurzoqov Furqat Yangiyo'l tuman sudining qaroriga asosan qamalib qolishdi. 8 yildan muddatga qamalib qolishdi. 502 million so'm zarar evaziga. Ushbu qarzdorlikni qutulish masalasi bo'yicha meni tog'am Abdukarimov Atxam menga o'ziga tegishli bo'lgan fermani jabrlanuvchi Halikov Farohga o'tkazib berish taklifi bilan meni oldimga keldi. Meni oldimga kelgandan so'ng ushbu taklifni Halikov Farohga tog'am bilan birgalikda Rixsiyev Nuriddin Umurzoqov Furqatni yetkazilgan zararini qoplashga olishini taklif qildi borib. Tog'am o'z Abdukarimov Atxam. Taklif qilgandan so'ng ushbu fermani qarz o'rniga o'tkazib berdi. Dadam bilan Rixsiyev Nuriddin ozodligiga chiqishdi. Dadam bilan Rixsiyev Nuriddin ozodligiga chiqqandan so'ng menga aytilayotgan fermani narxi 25 ming, 30 ming dollar olish kerak edi Abdukarimov Atxam. Fermani o'tkazib bo'lganimizdan keyin menga 600 million so'm berasan. 600 million so'm qarzsan. O'shanga menga tilxat yozib berasan deb noqonuniy ravishda mahalla raisining ishtirokida yozdirishdi 600 million so'mga. 600 million so'm qarz bo'lib qoldim men keyin Abdukarimov Atxamdan. Shundan keyin Rixsiyev Nuriddin biznes qilish maqsadida o'zini yashab turgan hovlisini sotmoqchiligini aytdi menga. Rixsiyev Nuriddin. Shundan so'ng buni eshitgan tog'am Abdukarimov Atxam jabrlanuvchiga bergan mana adamni qarzi, mana adam Rixsiyev Nuriddin adamni qarzi uchun berilgan fermani o'rniga Rixsiyev Nuriddinni uyini sotib olib berishimni aytdi. Shundan keyin Rixsiyev Nuriddin biznes qilish maqsadida o'zi yashab turgan hovlini sotishini aytdi. Buni eshitgan tog'am o'sha Rixsiyev Nuriddinni uyini sotib olib berishimni men tog'amdan bo'lib qolgan qarzdorligim evaziga Rixsiyev Nuriddinni uyini olib berishimni so'radi mendan. Keyin men Rixsiyev Nuriddinni uydagilari bilan o'zi bilan gaplashib, ushbu hovlini pulini narxini kelishib to'lab Abdukarimov Atxam tog'amga bo'lgan qarzim evaziga o'tkazib berdim. O'tkazib berib qarzimdan to'liq qutuldim. Shundan keyin 1 yil mobaynida o'tkazib berganimdan so'ng 1 yil mobaynida Rixsiyev Nuriddin bilan tog'am o'zi kelishib, uy joyini bo'shatib, keyin sotish masalasi bo'yicha o'zlari kelishib olishdi. Demak, hamma bir-biridan qarzdan qutuldi. Hamma bir-biridan qarzidan qutuldi, hammasi yaxshi, hammasi joyida. Hozir nimadan noroziz? Hozirda men tergov jarayonidan noroziman. Nimaga? Sababi biz qarzimizga bergan uy 1 yil o'tib, 1 yil o'tgandan keyin tog'amga hozir boshida etilgan fermani narxi 25 ming 30 ming dollarlik fermasi 600 million so'm deb aytdi. O'zi ko'cha narxi 25 ming 30 ming dollar bo'lgan fermani 600 million so'm deb menga o'tkazdi. Menga aytdi. Uni qarzdorligini mayli rozi bo'lib turib zo'rg'a qarz olib qutilganimizdan keyin uyni sotib olib berib qutilganimizdan keyin hozirda 1 milliard 300 demak, uchrashuvimiz bo'yicha 25 ming dollarlik molxona oformaga o'tgandan keyin 600 millionga chiqdi va undan keyin 1 milliard 300 millionga chiqdi. Hozirda 1 milliard 300 ga chiqdi. Undan oldin bergan arizalarida 600 million so'm deb bergan. Tilxatda ham 600 million so'm deb o'zi narx qo'yib turib joyiga. O'zi 25 million dollarlik narsani o'tib bo'lganda 600 million so'm narx qo'yib turib, mahalla raisining ishtirokida. Tilxat yozdirgan menda. 600 million so'm deb. So'mda. Hozir endi 1 milliard 300 1 milliard 300 milyon. Demek 600 milyon so'm evaziga siz qarz bo'ldingiz, tilxat yozib berdingiz ve Nuriddin akaning uyini tog'ingiz nomiga o'tkazib berdingiz. O'tkazib berdim. Shunda hammasi yaxshi bo'ldi, tugadi. Tugadi. Hozir bu firma narxi 1 milliard 300 million deb tog'ingiz ariza bergan, shunda to'g'rimi? Narxi 1 milliard 300 million qolgan qarzim to'lasin deb turib ariza berdim. Hozir aniqlik kiritdim, o'zi molxonani asl bahosini chiqardimi? Yo'q hali. O'shandan noroziman men, aka. Buni oldingi
undan oldin bergan arizalari, men 600 million so'm qarzi qutulishimdan oldin men ustimdan bergan arizalarida ham ko'rsatib qo'ygan 600 million so'mligini. Yig'i kelgan bizda mahalla raisining ishtirokida yozgan tilxatimizda bir o'zim qo'l qo'ymaganman tilxatga. Guvohlik ishtirokida mahalla raisi tog'am hammamiz birgalikda qo'l qo'yganmiz. Bu narsani men narxini chiqargan bo'lsam faqat o'zim qo'l qo'ygan bo'lishim kerak edi. Hozir siz 600 millionga tilxat yozib berganingizdan keyin u mol ferma narxi qanaqa 1 million 300 millionga chiqib qoldi va nima uchun adingizni protsessual tartibda ushlandi degan bo'l. Hozirda bu tog'am 1 milliard 300 deb bergan arizasida bu narxi qanaqa chiqqanini bilmayman. Ular chiqarishmagan. Adsenka ham qilinmagan. Chiqarmasalar nimaga adingizni protsessual tartibda ushlashdi? U tog'am oldin ichki ishlar xodimi bo'lgan. 6 yil, 7 yil ichki ishlar xodimi bo'lgan. Xodim. Tanish bilishlari orqali, o'ziga kerakli bo'lgan tanish bilishlari orqali protsessual tartibda odam ushlandi. Demak, hamma qarzi tugab bo'lgandan keyin hozir o'sha tog'ingiz meni molxonamni narxi 600 million emas, 1 milliard 300 million deb aytishdi. Tilxatni tergovga taqdim etdingizmi tergovchiga? Hamma hujjatlarni, berilgan tilxatlarni, olingan guvohlarni hammasini tergovga taqdim qildim. Shundan keyin ham 600 millionlik narsa 1 milliard 300 million deganiga ishongan deb o'ylayapsiz tergovchi. Shunaqa tergovchi hozir 1 milliard 300 600 million so'm to'langan qarz qolgan ya'ni 700 million to'lab berasan deb aytayotgan gaplaridan keyin men u 1 milliard 300 tergovga aniqlik kiritmadi hali. 1 milliard 300 deyapti. So'zidan noto'g'ri o'zi. So'zidan noto'g'ri beryapti. Noto'g'ri ko'rsatma beryapti tergovga. Tergovni chaqirtiribdi. I keyin yana bitta buni men tergovni ustidan shubha qilayotganim. Yana bitta shubha qilayotgan tarafim. Xo'p. Tog'am Yangiyo'l tumaniga ariza bilan murojaat qilgan. Ushbu qarzdorlikni undirib berish bo'yicha to'langan qarzni undirib berish bo'yicha shu paytda menga Yangiyo'l tumanida to'lab bo'lgan qarzimmi Yangiyo'l tuman prokurori, Yangiyo'l tuman tergovchisi to'lab berishimni aytishdi. Qanaqa qilib yana to'langan narsani to'lab berishimmi? Yo'q, oldin sotish shartnomalar, guvohlarni olib borib topshirdim, hamma narsani berganimdan keyin yana to'lab berishimni aytishdi. Aytganidan keyin bu to'lamagan taqdirimda menga nisbatan 168-chi moddaga asosan jinoyat ishi qo'zg'atishini aytishdi. Ish qo'zg'atamiz deb aytishdi, bitta. Jinoyat ishi qo'zg'atishini, i keyin o'sha tog'amdan to'lab bo'lgan qarzini, arizasini qaytarib olishini, o'sha uy joyi olganligini aytib o'ziga uchrashganimdan keyin tog'am Yangiyo'l tuman prokuroriga 20 ming AQSh dollari rasxod qilganman. Prokurorga nimaga rasxod qiladi tog'ingiz? Meni ustimdan bergan arizani uni manfaatiga xalqqa berishga. Prokuror pul olarkanmi shunda? Shu uni aytishi bo'yicha shunaqa ekanki. Uni aytishi bo'yicha 20 ming dollar rasxod qilgan. O'sha rasxodini berishimni aytdi. Men u pulni bera olmasligim, hech qayerdan ola olmasligim topolmadim. 20 ming dollar menda yo'qligini aytganimdan keyin hech bo'lmasa o'zi ishga aloqasi bo'lmagan yoki tergovga aloqasi bo'lmagan shaxslar orqali mendan o'sha 10 ming dollarni talab qildi. Berishimni so'radi. O'sha 10 ming dollarni bersam 7 ming dollarni meni ko'zim oldida prokurorga berib chiqishini aytdi. Men uni gaplaridan keyin bularni Yangiyo'l tuman prokurorini ham tergovchini ham harakatlaridan shubhalanib qoldim. Tergov shaffof bo'lmayapti, to'g'rimi? Shunaqa. Yuqoridagilarni inobatga olib so'rayman. O'zi asl narx 25 ming 30 ming dollar turadigan molxona fermasini 600 million so'm deganini, hozirda 1 million o'sha 600 million so'mlik ferma 1 milliard 300 bo'lganini inobatga olib, keyin ushbu hozirda 1 milliard 300 million deyilayotgan fermani Abdukanov Adhamni o'zi kelib turib menga taklif kiritganligini i jabrlanuvchi Xalikov Sayfiddinakaga o'zi borib taklif kiritganligini i keyin Rixsiyev Nuriddin yashab turgan xolini o'zini taklifiga asosan o'tkazib berganligimni hozirda Abdukanov Adham mendan so'rayotgan Yangiyo'l tuman prokuroriga beraman deb so'rayotgan pullarini inobatga olib ushbu murojaatimni respublika miqyosida ko'rib chiqishingizni so'rayman. Tergovni ham nazoratga olib. O'sha otam zamonidan qo'ygan teplis, men o'sha teplislarni olgan edim. Alma turdan qiyin. 35 ming so'm. Quruq yer. 800 ming. 35 ming dollar. Endi ikki tane teplis turib ham. Hamma bizni uyingizga ham. Ya'ni men yarim ko'rishgan men deyapti. Atamdan ikki marta kelyaptilar. Ikki oshdi ham atam ikki kelyaptilar. Billalar. Rozi bo'l, atam rozi bo'l kelgan. Uch oy o'tkazib berishdi.
Endi men o'zim bilishim bo'yicha 16 bo'lgan va sizlarga masalan bankis 50 yilga menga o'tkazgan bo'lsanglar, sizlardan 60 ga o'tkazgandir ma'lum shu paytda. Kelis kelgan bu, to'g'ri. U o'zidan o'zi berib turgan bola emas bir so'm bir joyga. Men shuna tushunaman. Men o'zim yonimda turgan akam o'g'liga kech shakar o'yam bo'lsam, avval pulini berdim, keyin yarmini oldim. Bu eshikdan shuna qildim. Ben de şu payetmen oğluma boşluk kılıp işlerini boşluk kılıp bana baktılar. Şu boşluk borken bu oldu. Adam bir tek iş gitmiyordu. Bir kez on diye. Bir kez on diye bulardı. Bir kez on diye bulardı. Peki. Ben öyle geldim ki. Onu da akıllı bir akıllı uğraşamaya çalışmadım. Ben de akıllı bir olaydı. Ben de bir tane açıp canakı. Ben siz akam gibi geldim. Ben sizden hiç kendim. Ben sizden kapı zaten bir join yok. Bu gençlerden. Çünkü bu indi sıskınlarız. Ben kımadım. Bunu uzları şu oğluzumdan şu iki ay ilk ne demek olsa bu oldu. Yani hem yap. Çok da buldum. O da at kamerada değil mi? Ben borma gelmez sahibi sahibim de ama. Yaptı kim mi geldi? Bu baktı ki gelmesi. İki martaki ya. Kızı yüzdü. İki martaki öyle şu ay tutturup sigara içi. Doğru dedi kalabat durar mıydı? Hani kalabat hazır hem var. Hazır hem var. Hazır yok bilmiyorum. Batam işte. Fotonum hem çıktı bir iki gafır var yani. Ne şu üçerliği bu nedir mi? Uyuyam tasarım. Uyuyam tasarım. Uyuyam tasarım. Uyuyam Oldu şimdi ne bağda, ne bağda ete, ne bağda sizi çakırıp kalktı, pek figen atkan katkattan bir tanesi. Yüncü köye ben kim, ne mi ben yoldan yapırsın köye ben? Borna sen de, ben de onu hakikat söylese, sıkıntı, borna ne yapılıyor, ne yapılıyor. Hakikat sanki köye bu, ben şu etkemez var oğlum, bu uzundan uzun bir acı şeyi verirken boğulamaz. Ben 60 bin kez otkandı, 100 bin kez otkandı. Özler gelişken. Özler gelişken, ne usul da bulmayayım ben. Yüncü köye ben, yani soruyorum sen, yani jiyaningdan ham so'ra. Man uyimda kelinim ham bor edi. Kelinim jon ham qilyapti, to'xtadi ham. O'sha tadbirlik doshinchi ko'tarmas. O'z bu sani ishi emas. Mani uyimga kelgan odam, men ham ko'tara olmayman. Fatamish mani uyimda o'tiribdi. Ha. Lazamchi. Ha, dosh ko'tarish shart emas. Yaqqa bormayapmiz. Men va borganim Ripromda borganda bildi ko'rishlar. İşte biz borganmiz, keyin bizlarniki kelyapti ikki marta. Aka, mana shuna qilinglar, mana shuna qilinglar, mana shuna qilinglar. Mana. Aka, mana bakimizni qiluvringlar, ya'ni oldimdan kimin olmasam, yo'q, bu nishto ishdi. Keyin uni Tohir bordi-da, Toshkentda 15 kun, 20 kun ichida bitirib olib keldi. Men uni yana oldimda o'bardim. Hali o'zamga. Endi o'zingizni ishonchli yo'q. Olmasam, bu bo'ldi tayyor narsa dedi. Bu mish qadashlar ham o'zidan u ham kallasi ketishini biladi. Dastur qibirdi mi? Hiç kim de kim etti? Korna kalırdı, kim etti? Bir gün olmuş, irtaliye çıkardı. O bana, o gün odamam, ahmağım açtı. O gün kadar istedi, kurdu, hamasını gitti. Ha, 30 bir gün müsün? Haa. Ya, ne tarz kıl 30 bir gün müsün? Haa, şey, ne tarz istedi, tamam. Bu tuğluydu mu? Ya ya endi şunu ya ne bağlı ya uzun tanış bilişiz bu sizden. Yok Kaşkıdar yalı bu yani bir an arzandası bir kereden bir kere bitten ki o muydu? Ha Kaşkıdar yalı bir tuttu. Biz gazile ekim şu bana şu günü şu ne bir mert kurken ama daha kurken bize şu boyu kurmayan ben onu kurşlar tanımayayım ben. Nu bildim o sto işi böyle kendi. Uzun ki. Pulu var. Ne bilir çok var. Oteller var. Oldu şu an akın o bağlı. Ne bağlı. Çakırıp olsa hın hakikaten atıkan ki gel ağzımda. Tohir bilan. Shuni aytilasmi aka? Yo, aytolmayman men. Men man bu siz akamni oldingiz kechmi shuni biroq. Yo, men akam biroq bir narsani so'rasam, men mani bo'ynimni his turgan bo'la emasman. Ana ona u yerda turgan, qo'rqib turgan joyim yo'q, bor ana. Uyim kelgan ana. Ana oling shu joyni, men u puliga menga o'shunda ham aytilgan. Otamni qarindoshlari tushuntirgansizlar. Shundan beryaptim deb. Bo'ldi, oldi chimi. Ha. Bu mesela bu kalıttı manki bir bir diyor uzun namaz. Ne sanki bir bana bundan ola sandım ya manki prama kalıttı bir ya. Moşinanın içinden şu ne o bir gen ya istese. Moşina şu kırı uğraştı bana bu konakını attırıyor. Şuna kadar. Ne telefonu zor musun? Şunu ben burası arkadaşlar. Şey, sen ne uzun gen ne doğru düşünmen? Yaptı bor mu gen bu? Hiç kaçan. Kurgan, organ diye. U bormagan. Boshqa paytda xayolimda yozib yurmadi ko'rishgan. Bundan men 7 bir marta uchrashganim, hali narsalarni olib chiqib ketayotganda, aka turib turing, men ta'm buni qilmasin deganda, apparatlarni olib chiqib ketgan. Mash Abdukarimov Atxam zo'rliqli qilib zanxonadangi kelib, o'g'lingni qamatma. Irini ham qamatib, mash uyini o'zing bo'shatib bersan deb menga
Uyni hujjatlarini olib chiqib ber. Bolayni otib tashardim-ku, uzun bollarim ko'zim maldi kiyapti deb zo'rlik qilgan mashaka kelib. Bizdan domovoy bilan qaynotam o'lim qog'ozlari shu anikida turibdi. Men endi bolamdan qo'rqib berardim haqiqatda. Aytdim xo'jayimga, uyni sot endi qutulinglar shundan. Necha yildan beri bizani yevardi. Buni qamiyman deb bizani 10 kun 10 ming dollar pul so'radi. Bizni mashinamizni sotdik kreditdi. 4 ming topolmadi, ko'nmadi. Men Yangi yo'l prokurori bordim, nachalnik ministr Rustum aka bilan borsam, yangi yo'l prokurori meni eshitmadi ham chiqdi-da, endi qarz bo'lganingda to'laysan dedi, mashinani o'tirib oldi orqasini o'g'irim menga. Men chidamadim, bolam o'zi tayinlanyapti qamoqqa. Berasan qarzingni dedi prokuror o'zi yonida ikkitaniqi ham turuvdi, nachalnik ministr ham bor edi Rustum aka. Keyin men oblast prokuraturasiga bordim, To'ytepiga. Kirdim, murojaat qildim, ular shu yonida telefon qilishdi. Keyin yangi yo'l prokurori aytdi, jo'natvaring, biz yuzlashtiruv qilamiz dedi. Men hali oblast prokuraturasidan chiqmasimdan, men eshigimni tegi kelib, qaytaringlar oyinglarni, bo'ldi, bizga 10 ming dollar pul kerak emas, apellyatsiya sudini kutamiz deb ketibdi. Bitta, buni sheriki bor. Bizani mahallamizda anetti zo'rivan hamma biladi, xir-xir roshandi ham, o'zlari razborchi yashivi ham bor. Ashi qo'shilib oldi bunga. Bizani hech kim eshitmayapti, bormayan joyim qolmadi, yuzlashtiruv ham bo'ldi. Demak, siz viloyat prokuraturasiga borib, prokuror uchun so'ragan 10 ming dollarni aytganingizdan keyin sizni uyingizga kelib, 10 ming dollardan voz kechishdi, to'g'rimi? Kim o'sha? O'sha mana mahallada Roshanda ham bor, xir-xirdi ham, o'sha kelibdi mashinada, xo'jayinim uyda edi. Xo'jayinim menga telefon qildi, "Shaloq qaytdisan?" dedi. "Men oblast prokuraturasiga keldim" dedim. "Pul topolmayapmiz, Tohirni qamab qo'yadi" desam. Yo dedi, pul kerak emas ekan. Shanba kuni soat 3 gacha topib beringlar dedi. Men shanba kuni ertalab ketganman. Yo, endi dushanba kuni sud o'tgandan keyin hal bo'lar ekan deb ketibdi. Qarang, pul qidirmasin deb. Bitta zo'ravonlik ham bo'ldi bizga. Men shunga chidimayapman-da. Eras oppa qilyapti o'zini. Bolamni otib tasharmish. Nima sabab, nima endi? Bitta shu uyimi o'zi kelgan mana uyimni tili bo'lsa aytsin. O'zi kelgan at ham uchastkamni ol deb. O'sha paytda qimmat bo'lsa olmaymiz degan biz. Endi yo'q, ular kelgan deb tuhmatni yog'dirib, erimni qamab qo'ygan. Bolamni ishdan bezor qilmani, ishki bormayapti, ishdan bezor qivardi-da. Endi bu ham ishlalmayapti. Xonadonimizda halovat yo'q. To'g'risi pulimiz ham qolmadi-da. O'zi bo'lmaydi, bormayan joyim qolmadi. Murojaatim hech kim eshitmayapti. Hech kim eshitmayapti. Men yangi yo'lga bordim. Shuni qivatdi Roshan desam, chaqirdi hammasini. Mashetdi oper bolalar Roshanni aytsa bir-biriga qaravatdi. Buni tanish hammasi tanish. Endi men Shokat Miromonovich Mirziyoyevni to'g'risi qabul qildirdim. O'sha maydonga ham borib o'tirdim, to'g'ri gapda. Men aniq MVDga ham bordim, SMBga ham ariza tashiyapman. Portalga 4 marta yozdim. Uchastkovoyga jo'natvardi, uchastkovoy chaqirdi-da, o'zaro hal qilib jimjitdi. Ertak buni otib qo'ysa, yo bu qizishi buni bir narsa qilib qo'ysa 20 yil 30 yilga qamaydi davlat. Men prezidentdan iltimos qilaman, mana shu qaraydigan odam bormi, buni ustida o'zi bo'lib ministr bo'lib ishlayapti. Tanish bilish qilib, menga miltig'i bordir uyida. 3 yil, 4 yil, 2 yildan bir bo'y ekan narsa, hammasini yozdiribman. Kamera ham yo'q, biladi-da yo'lini o'qiyan. Shunga o'qiyan. Gapirsa siz gap qaytarmaydi, telefon qilmaydi. O'chirib qo'yib keladi bizangi. Masalan, men oddiy telefon tutaman. Qayerga borsam Kimga borsam yozdiryapsiz deydi. Men uni qachon bilaman? Qachon keladi? Kameram bilan yurmayman-ku ham yog'imda. Qo'ymayapti meni bolam, yurgani qo'ymayapti-da. Sizlardan iltimos, shuni tekshiriydigan odam bormi? Qayerga kirsang eshitmayapti. Hech kim eshitmayapti bizani bor-ku. Vaz prezident topolmayapman, to'g'risi. Men trassasini ham qidirdim, qaytdan o'tarkin deb. To'g'risi o'sha Endi aytaveraman, meni ko'plar oynadan tashlab yuboribdi, tomdan tashlab yuboribdi-da. Endi shundan qisiq qaraydimi masalan? Uyli bo'yganda yo biroz so'yilib, otilib bo'yandan keyin. Bu zo'rliqli, biroq qaraydimi? Biz zo'rivonlik necha yildan bir pul to'lavorib, pulimiz ham qolmadi. Men qamalib ham ketdim mana. Masalan, iltimos qilaman, hammasini tekshiringlar. Mana shu atxamni ham, Roshanni ham, uni ketidan 3-4tasini yozganman, murojaatlarim turibdi yozgan joylarimda. Iltimos sizlardan ko'ringlar hammasini. Portalga ham kecha ham telefon qildim. Ishingiz ko'rilyapti deyapti, ichki ishlarni ko'rilyapti Toshkent viloyati. Yangi yo'lni ko'rilyapti deyapti. Natija yo'q. To'g'risida.